Salom bratlar, yaxshimisizlar? Charchamang. Короче, bugun biz missiyalarni bajaramiz. Так, birinchi mana men ham bajarib o'tman, ekran tapishda yoqish esimdan chiqib qolibdi. Tayda mana metga turibdi, ko'ryapsizlarmi bratlar? Короче, shu bossanglar. Вот mana ikki kelib oldik. Mana shu oxirgisi, mana shu bosib выбрать начать работу. Endi tas-tas bosasiz akalar. Mana oqlarni bosib o'rtada sariq chiqadi. Keyin завершить qilasizlar, u oxirida mana qizil tochkalashyapti. Ko'rdingizmi, brat? Ko'rdinglar. Kavchi borasizlar, tas-tas qilasizlar. Men tezlashtirib yuboraman akalar. Короче, mana akalar, oxirgisi. Mana shu yerga boraman, mana 100 marta qilasizlar, bratlar. Men 99-chisini qildim, mana oxirgisi 100-chini qilyapman. Mana shunaqa zaryad mana ashuncha yozuvlar chiqadi. Mayli 15 ming so'm pul qo'shiladi akalar. Mana shunaqa qilib sekin qilib olasizlar. Men примерно bir 30-40 minut vaqtim ketdi akalar. Keyin mana shu kiyimga borib turib, уволиться с работы deganni bosasizlar akalar. Bo'ldi, ketasizlar. Ular missiyalar ham mission health bo'ladi. Короче, keyin u yerga boramiz va mototsikl olamiz. Hop, mana akalar, endi mana kelib oldik. Mana mashina sotib oladigan joyga, mana mashina sotuvga kiramiz. Mana avtosalon ekan u. Punktga, bu короче, birinchisini bosasizlar akalar. Kiradi. Kirganda men pulim bilan ko'p emas, ko'p bo'lsa любойni olaverasizlar akalar, pulinglar ko'p bo'lsa. Men короче, mana Tiko oldim akalar 65 ming rublga. Menda 81 ming rubl bor edi. Hop, rangini tanlaymiz. Qora rangini oldim. Endi yonida P parkovka degan ma'noni bildiradigan короче, yashitib bo'ladi. Keyin bog'ib olamiz akalar. Hop, bog'ib olganimizdan keyin hop, u yoqni ko'rasizlar. Hop akalar, kelib oldik. Mana kelib olib turib, mana bosamiz. Sariq tagida chiqqan ekan, mana bizni aka degan mashinamizni olamiz, olib turib, mana bosib turib, past u yoqqa borsak, mashina paydo bo'lgan bo'ladi. Mana qora mashina olganmiz. Ustiga bosib turamiz. Открыть birinchiligini bosamiz. Открыть transport deyapti. Mana keyin chiqadiganni bosamiz. Hamma bilsa kerak buni chiqishini. Keyin u tezliklarni o'lchaydiganda ustiga bitta bosamiz. Ustiga bosamiz, keyin mashinani yurgizamiz. Mana yoqib o'chiradigan bor. Keyin gazni bosamiz. Gazni bosib yuramiz. Akalar, uni hamma bilsa kerak endi bu yurishda ham o'rgatsam, поворотниклari bor ekan akalar. Endi nomer qo'yamiz akalar. O'ylayapsizlarmi? Akalar, pul topib turib nomer, nomer qo'ygani ketyapmiz akalar. Апрельская сирень взяла за душу мою. Я о тебе думаю, колыбельную спою тебе. Hop akalar, ana qayerdaligini ko'rsatmabman. Kiramiz, to'rtinchisiga kirib turib, oltinchisini bosamiz akalar. Oltinchisini. Keyin bosamiz. Hop akalar, mana maytda sekinroq o'tamiz. Qaranglar, shtraf yozdi. Shu yerdan sekinroq yuramiz. Svetofordan demoqchiman, endi svetofordan sekinroq yuramiz. Mana yetib ham qoldik. Bir ichib yuramiz akalar. Kartada metkalar qizil to'shga. Hop, kelganimizda mana sekin qilib parkovka qilib olamiz akalar. Mashina o'chirib qo'yinglar aka, o'g'irlab ketib qoladi yo qulflab qo'yinglar. Keyin yugurib, короче, kirib olamiz. Kirib mana to'g'ri kiramiz. Mana yerda любой davlatnikini tanlasanglar bo'ladi. Men Rossiyanikini tanladim. Mana menda bitta aka degan mashina bor edi. Endi изменить bossak 2000 3000 ga Aytishadi, "Купить" bosamiz, короче, любой nomerda oldik. Nomerda olib turib chiqamiz endi tashqariga. Qanday kelgan o'sha shunday chiqib turib, akalar, sekin yuguramiz. Hop, qaraymiz, qarasam, mashinamizda nomer turibdi, akalar. Лайк, подписка, подписка degan narsalar bosib qo'yinglar kontent uchun. Rahmat, sog'.